tasavvur qilib ko'rsak, agar shu pandemiya sharoiti, axborot texnologiyalari yo'q davrda paydo bo'lganda, bu menimcha juda katta kollapsga olib kelar. Xizmatlar yagona portal orqali ko'rsatildi. 44% xizmat bu to'g'ridan-to'g'ri shu davlat idoralariga borgan holda xizmatni olishga to'g'ri keldi. Davlat xizmatlari orqali qandaydir bir hujjatni olishganda unga ishonchsizlik bildirish holatlari bordi. Oldimda mana mashina o'zi senga yetarli dedi. Ishonmadi. O'tadimi bu dedi. Davlat xizmatlaridan foydalanadigan kontingentimizni kimligini belgilayapmiz. Yana 10 pog'onadan ko'proq ko'tarilishimiz kerak. Hozir mutaxassislar ham agar o'sishini umuman sezmasa boshqa ish qidirishi boshlaydi. Assalomu alaykum azizlar. Bizda yangi Qulay hayot loyihasi va dasturimizning ilk sonida elektron hukumat loyihalarini boshqarish markazi direktori Muhiddinov Aziz Hakimovich bilan eksklyuziv suhbat uyushtirishni niyat qilganmiz. Assalomu alaykum Aziz Hakimovich. Xush kelibsiz. Rahmat. Bugungi kunda raqamlashtirish hayotimizning bir ajralmas qismiga aylandi va xususan elektron hukumat tushunchasi ham bugun barcha uchun begona tushuncha emas. Va aynan mana shu elektron hukumat tushunchasini bugun biz xalqimizga yanada oddiyroq va soddaroq qilib tushuntirish oldimizdagi eng muhim vazifalardan biri sanaladi. O'z-o'zidan savol tug'iladi. Elektron hukumat tushunchasiga oddiy qanday ta'rif berish mumkin? Ya'ni elektron hukumat o'zi nima? Rahmat. Haqiqatan ham oddiy tilda tushuntiradigan bo'lsak, elektron hukumat tizimi bu davlat organlarini, ya'ni hukumatni aholi va tadbirkorlik subyektlari bilan aloqasini, ularga ko'rsatadigan xizmatini, davlat xizmatlarini masofadan axborot texnologiyalaridan foydalangan holda ko'rsatishi qisqacha elektron hukumat deb ta'riflash mumkin. U o'zi umuman aholiga, tadbirkorlarga, umuman davlat tashkilotlariga nima beradi? Avvalambor, aholiga va davlat tashkilotlariga eng katta beradigan foydasi bu birinchi o'rinda vaqtimizni tejashga. Davlat tashkilotlariga sarson bo'lib, navbatlarda turib, u joylarga borishga kunimizni, eng qadrli vaqtimizni ketkizishdan saqlaydi va bundan tashqari shu davlat organlarining xodimlari bilan bevosita muloqotga demak ihtiyoj bo'lmaydi. 2020 yil butun insoniyat tarixida kutilmagan hodisa, koronavirus infeksiyasi bilan bog'liq, ya'ni pandemiya holati va lockdown holati kuzatildi va bu jarayonda aynan eng to'g'ri yechim sifatida raqamlashtirish jarayoniga alohida e'tibor qaratildi. Nima deb o'ylaysiz, aynan mana shunday raqamlashtirish jarayoniga O'zbekiston o'zi tayyormi? Bu jarayonga O'zbekiston qaysidir jihatlardan tayyor edi. Buni tayyor bo'lmagan jihatlari ham shu pandemiya davri uzoq bo'lib hali ham davom etib kelayotganini ko'radigan bo'lsak, bu muddatda yana qaysidir jabhalarda yuqoriga siljish bo'ldi. Bir tasavvur qilib ko'rsak, agar shu pandemiya sharoiti, axborot texnologiyalari yo'q davrda paydo bo'lganda, bu menimcha juda katta kollapsga olib kelardi, juda katta bir muammolarga olib kelardi. Ikkita tomonga qaraydigan bo'lsak, davlat tashkilotlarini faoliyatiga qaraydigan bo'lsak, elektron hujjat almashish tizimi juda qattiq rivojlandi shu davrda. Katta siljish bo'ldi deb aytishim mumkin. Aholimizga ham juda ko'p qulayliklar yaratildi. Shu jumladan mana onlayn ta'lim tizimiga katta ta'sir o'tkazdi deb bemalol aytishimiz mumkin. Mana hozirgi kunda ham shu pandemiya sharoitida hozir maktablarimizda o'quv jarayonlari onlayn tarzda o'tyapti. Bu borada katta tajribaga ega bo'ldi. Shu Xalq ta'lim vazirligi ham, boshqa sohalar ham bir tomondan pandemiyani sababidan, lekin bundan tashqari agar shu qaraydigan bo'lsak, shu yig'ilishlarga yoki shunga o'xshagan tadbirlarga borish, kelish vaqtlari yoki unda o'tirib shuncha vaqt sarf qilishlar juda ham iqtisod bo'ldi. Moliyaviy tomondan ham bundan tashqari shu tashkiliy masalalarda ham juda qulayliklar ko'p yaratildi. O'zi umuman bu pandemiya jarayoni kutilmaganda yuzaga keldi-da. Va aynan mana shunday holatda biz tabiiyki ilk daqiqalarda muammolarga duch kelishimiz tabiiy holat. Va aynan mana shunday yuzaga kelgan muammolarga qanday yechimlar berildi? Muammolar bo'ldi, yetarli. Shu telekommunikatsiya tarmoqlari, internet bilan bog'liq masalalar bo'ldi, lekin bular hammasi tizimli yechilib, shu pandemiya davrida ham yechildi. Qancha sohalar, qancha yo'nalishlar to'xtab qoldi, lekin
Nasıl akbarat texnologiyalari, telekommunikatsiya sohalari barqaror ishlab turganligi sababli bir qanaqadir katta talofatlarni oldini oldik deb bemalol aytishim mumkin. Chunki asosiysi xalqimizni vaqtida xabardor qilish imkoniyati yaratildi. Hech qanday bir odamlarning ichida qanaqadir qo'rqinch yoki shunga o'xshash bir vaziyatlar yuzaga kelmadi. Hammasi tizimli, demak, amalga oshirildi. Bu albatta mana juda ham bir katta o'z effektini va ta'sirini ko'rsatdi deb bilaman. Har bir ishni bir xayrli tomoni bor deydilar-da. Masalan, aynan mana shunday pandemiya ham raqamlashtirish sohasini rivojlanishiga, bu sohani yanada o'sha xalqimiz uchun qulay va foydali tomonlarni yuzaga kelishiga zamin yaratdi. Yana aynan mana shu pandemiyadan uzoqlashmaymiz. Pandemiya davrida odamlar davlat xizmatlaridan yagona portal, ya'ni my.gov.uz orqali foydalanishdi. Shaxsan men uchun qiziq, siz o'zingiz ham aynan mana shu tizimdan foydalandingizmi? Va bu borada umuman aytmoqchi bo'lganim, qisqa muddat ichida elektron davlat xizmatlari qanchalik rivojlana oldi? Pandemiyadan avvalgi vaqt bilan, ya'ni shu 19-yil bilan solishtiradigan bo'lsak, pandemiya davrida yagona portaldan foydalanuvchilar soni 5 baravarga o'sib 1.3 millionga yetdi. 21-yilda aholi tadbirkorlar tomonidan yagona portalga shu davlat xizmatlarini olish bo'yicha 9 milliondan oshiq murojaatlar bo'lgan. Eng qiziq tomoni shundaki, 21-yilda shu birinchi marta davlat xizmatlarini olishdi shu internet orqali, ya'ni yagona portal orqali olish darajasi yuqori bo'ldi. Ya'ni 66% xizmatlar yagona portal orqali ko'rsatildi, 44% xizmat bu to'g'ridan-to'g'ri shu davlat idoralariga borgan holda xizmatni olishga to'g'ri keldi. Bu jarayon pandemiyagacha bo'lgan davrda teskarisi bo'lgan. Teskarisi bo'lganda ham 3 baravar kam bo'lgan. Elektron davlat xizmatlaridan foydalanish darajasi an'anaviy demak xizmatlardan foydalanishdan 3 baravar kam bo'lgan. Aynan hozir 44% haqida so'z yuritdingiz. Shu haqida savol bermoqchi edim. O'zi umuman bugun odamlarning aynan 44% nima uchun joylarga borib davlat xizmatlarini olyapti? Bu borada qanday bizda ishlar noto'g'ri yo'lga qo'yildimi yoki bo'lmasa hali qilishimiz kerak bo'lgan ishlar bormi? Aynan shunga, shu savolga javob olsak. Bunga asosiy sabablardan bittasi davlat xizmatlarini ayniqsa shu hududlarda ular yetib borishi, umuman davlat xizmatlaridan foydalanishga targ'ibot qilish, davlat xizmatlari yo'nalishida marketing tizimini rivojlantirish bilan bog'liq deb o'ylayman. Chunki fuqarolarimizda mana ko'cha-ko'yda yurganda gaplashamiz, shunaqangi bir psixologik holatlar borki, davlat xizmatlari orqali qandaydir bir hujjatni olishganda unga ishonchsizlik bildirish holatlari bordi. Shunda masalan hujjatni chiqarganimizdan keyin shu tabiiy savol tug'iladi. Bu hujjat o'tadimi, olib borsam degan savol tug'iladi. Buni imzosi yo'q, buni yoki bunga pechati qo'yilmagan degan savollar bilan ko'p murojaat qilishdi. Ishonchsizlik mavjud. Buni sababi shu yetarlicha ma'lumotga ega emasliklardan bilaman. Ko'p fuqarolarimizga bu jarayonlar juda ham bir qiyin jarayondek tuyuladi va shu sababli joyiga borib shu yerdan qisam ishonchliroq ishim bitadi degan bir fikr bo'ladi-da. Mana bitta misol qilib keltiraman. Bir tanishimda shunday holat bo'ldi. Chet eldan mehmoni kelish kerak. Uni ro'yxatdan o'tkazishim kerak. U yerga boraman, u yerda navbatlarni sanab berdi-da. Nechta navbatdan o'tishim kerak. Yarim kun vaqtim o'sha yerda ketadi ertaga dedi. Men unga aytdim. Tizim bor, mana ye mehmon tizimi bor, shu bir nechta tashkilotlar hamkorlikda qilgan. Mehmoningni qo'ysang bo'ladi-ku ro'yxatga. 10 daqiqa ham vaqting ketmaydi. Bunga desam, ishonmadi. Bunga ishonmadi, keyin o'zimga ham qiziq tuyuldi. Uni o'sha mehmonni kerakli pasport ma'lumotlarini olib, o'zidan o'tirdim-da, o'sha yerda bir 5 daqiqa ichida anketasini to'ldirib, tizim o'zi to'lovga, demak, shu chek chiqarib beradi, to'lovlarni, bojlarini to'lab oldim-da, mana mashina o'zi senga yetarli dedi. Mashina bilan mehmoningni kutib olib, bemalol yurasan, necha kun bo'lsa ham, keyin o'sha ko'rsatilgan o'tdi. Ishonmadi. O'tadimi bu dedi. Sizlar borib joyida qiladiganingizda o'tdi, masalan, xodimlar faktori bor, yana bir qancha anaqalar bor-da, biz tizim bilan gaplashamiz. O'sha mutasaddi odamni o'zini ko'rmaymiz bunda desam, keyin oldi, ishonchsizlik bilan oldi, lekin
Şu faydalangandan keyin hech qanaqa muammo bo'lmadi. Mehmoni keldi, ro'yxatga turgan, uchib ketdi. O'zi ham hayratda-da, shuna qilsa ham bo'lar ekanmi degan anaqa bordi. Bunaqa holatlar ko'p, bunaqa misollar juda ham ko'p bo'ladi. Oddiy masalan, ish joyi o'zgargandan keyin eski ishxonada oylik ish haqqi to'g'risida ma'lumotlar so'raydi, yana bir qancha narsalar so'raydi, mehnat daftarchasi. De shularni borib, o'tda olib, keyin rahbardan u pechat qo'ydirib, imzolatib olib kelish kerak, lekin hozir yagona portalda shu hammasi tayyor qilib qo'yilgan. Buni tayyor ma'lumotnoma shaklida tizim shakllantirib beradi. Shuni o'zini olib kelib topshirish yetarli. So'zlaringizdan xulosa qilish mumkinki, haqiqatda ham bugun xalqimizda birozgina ishonchsizlik ustunlik qiladi va aynan 2022-yilda bu raqamlar ijobiy tomonga o'zgaradi va keyingi suhbatimiz davomida ham biz bemalol aynan mana shu raqamlarda o'zgarish bo'lganligiga alohida urg'u bera olamiz. Endi yana bir ma'lumotga e'tibor qilaylik. Hozirgi kunda yagona portaldagi elektron xizmatlar soni bizga yetib kelgan ma'lumotga ko'ra 300 dan oshgan. Endigi yilda ular soni yana qanchaga ko'payish rejalashtirilyapti va bu xalqimiz uchun yana qanday qulayliklarni taqdim etadi? Bugungi kunda 700 dan ortiq an'anaviy davlat xizmatlari mavjud. O'zingiz ta'kidlab o'tganingizdek, 309 ta xizmat elektron ko'rinishga o'tkazilgan. Biz buni har yili reja asosida o'tkazamiz, rejalangan. Bu yilgi rejamiz 22-yil yakuni bo'yicha buni 400 taga yetkazishni maqsad qilganmiz. Yangi xizmatlar bu xalqimizni, umuman tadbirkorlarni, aholini ko'p vaqtini oladigan yoki qanaqadir muammolar bilan bog'liq xizmatlarni birinchi o'rinda o'tkazishga harakat qilamiz, chunki bu juda ham katta effekt beradi. Mana o'tgan yili avtomobil oynalarini tusini qoraytirish xizmatini joriy qildik. Oldin shu xizmatdan foydalanishga ham borib navbatlarda turib, shu o'zini tartibi bor edi. Juda ko'p vaqt sarflashga to'g'ri kelardi. Mana buni tatbiq qilganimizga juda ko'p vaqt o'tmadi, 3 oy vaqt o'tdi. 3 oy vaqt ichida 72 mingta ariza tushgan shu xizmatdan foydalanishga. Bu ya'ni yakunlangan 72 mingta fuqarolarimiz yoki tashkilotlarimiz bu xizmatdan foydalangan. Shunga o'xshagan ommabop aholini bir dolzarb masalalarini hal qiladigan xizmatlar joriy qilinadi. Bu xizmatlarni joriy qilish bo'yicha barcha shu tegishli davlat organlari bilan hamkorlikda amalga oshirilyapti. Natijada yil oxirida qiziq bir xizmatlardan bir 2-3 tasini aytaman. Birinchisi masalan shu xorijiy mehmonni O'zbekistonga taklif qilish bo'yicha shu ariza berish. Bundan tashqari avtomobillarni mana oldi-sotdi jarayonlari bo'lganda avtomobilga qo'yilgan taqiqlarni tekshirish imkoniyatini yaratamiz yagona portalda. Agar qanaqadir masalan jarimalari to'lanmagan yoki muammolar bo'lsa, o'sha yerda o'zida to'lab, demak, muammoni masalan hal qilib, hech qayerga bormasdan shu notarial organlarda mashinani rasmiylashtirish imkoniyati yaratiladi. Bundan tashqari shu avtomobil tarixini ko'rish mumkin bo'ladi imkoniyati. Necha marta bundan oldin sotuvda bo'lgan, hozir borsak bunaqa imkoniyat yo'q-da, buni ko'rib bo'lmaydi. Necha marta sotuvda bo'lgan yoki shu yo'l transport hodisalarida mashina ishtirok etganmi, shunga o'xshagan xizmatlar bo'ladi. Yana mana hozir o'qituvchilarimiz, maktab o'qituvchilarimiz attestatsiyadan o'tadi. Attestatsiyaga ariza topshirish jarayonini ham o'rganib chiqdik. Bu ham bir juda ham bir byurokratik jarayon ekan. Buni hozir biz yagona portal orqali demak amalga oshiramiz. Bu yildan bu xizmat ham ishga tushadi. Shu o'qituvchilarimiz bemalol 5 daqiqaga qolmasdan smartfonlarda yoki shu kompyuterda attestatsiya o'tishga demak ro'yxatga turib, to'lovlarni amalga oshirib qilishlari mumkin. Yana bir jihati, qiziq jihati bu vaqtni tejashdan tashqari ham moliyaviy xarajatlarni ham tejaydi, chunki yagona portal orqali ko'rsatiladigan xizmatlarga chegirma bor. 10%gacha chegirmadan foydalanish mumkin bo'ladi. Ham moliyaviy, ham vaqt jihatidan juda ham qulay bo'ladi. Demak, bu yilgi rejaga ko'ra xizmatlar sonini 400 taga yetkazish rejalashtirilyapti va albatta bu aholimizni yanada qulay va mana shu tezkorlikda o'z muammolarini hal qilishlariga yaqindan ko'maklashadi.
Agar tahlil qiladigan bo'lsak, poytaxtda raqamlashtirish jarayoni anchagina jadallik bilan amalga oshirilyapti, rivojlanish bo'lyapti bu jarayonda, lekin hududlarda birozgina oqsash kuzatilmoqda va bu jarayonda qaysidir ma'noda hududlarda istiqomat qilayotgan respublikamiz aholisini raqamlashtirish jarayonidan birozgina bexabarligi yoki bu jarayonda o'sha o'quv kamligimi ko'zga tashlanyapti-da. Bu yilgi rejalarda yana qanday ishlar qilinishi, hududlar bo'yicha, hududlar kesimida qanday ishlar qilinishi rejalashtirilyapti? To'g'ri ta'kidladingiz. Haqiqatan ham poytaxtda va yirik shaharlarda asosiy qismi to'g'ri keladi. Shu davlat xizmatlaridan elektron foydalanishdagi katta ulushi Toshkent shahri, Toshkent, Farg'ona va Samarqand viloyati aholisiga va tadbirkorlarga to'g'ri keladi. Ba'zi viloyatlarda juda ham past ko'rsatkich. Shundan kelib chiqqan holda bu yilga qo'ygan asosiy maqsadimiz davlat xizmatlaridan foydalanadigan kontingentimizni kimligini belgilayapmiz. Hozir birinchi o'rinda. Buni bir nechta demak qismlarga bo'lib chiqaramiz. Bu jahon tajribasida ham ko'rish mumkin. Demak, bunaqa tendensiyani hozir biz agar mavjud holatni ko'rsak, o'sha aytib o'tganimdek, shu 4 ta viloyat asosiy qismi to'g'ri kelsa, fuqarolarimizdan yosh jihatidan qaraydigan bo'lsak, 24 yoshdan 35 yoshgacha 40 yoshgacha deyarli asosiy kontingentimiz davlat xizmatlaridan elektron foydalanadigan fuqarolarimiz mana shu yosh oralig'ida. Lekin bundan tashqari bundan 40 yoshdan baland fuqarolarimiz bor. Shunga qarab biz hozir bir nechta dastur tayyorlayapmiz. Hattoki yosh bolalardan boshlaymiz, maktab o'quvchilaridan boshlaymiz. Maktabdagi o'quv dasturlari tashkil qilinadi. Viloyatlarda, hududlarga ko'p chiqiladi, bir nechta guruhlar tashkil qilamiz. Aholini har bir qatlamini, har xil qatlamini birgalikda yoki alohida o'qitish bo'yicha hozir jamoamiz bilan ishlayapmiz. Bu yil bunga juda katta e'tibor beramiz. Asosiy fokusimiz albatta davlat xizmatlarini rivojlantirishda aholi bilan ishlashga qaratiladi. Har bir sohada rivojlanish uchun kadrlar masalasiga alohida e'tibor qaratiladi. Va bugungi kunda aynan axborot kommunikatsiya texnologiyalarini rivojlantirishga ham kadrlarning o'rni, salmog'i, ularni bilim saviyasi darajasi juda muhim. Va bu sohani rivojlantirish albatta malakali mutaxassislarning tajribasiga borib taqaladi. Bugun sohada kadrlar yetarlimi va o'z umuman yangi yosh kadrlar bilan ishlash tizimi qanday yo'lga qo'yiladi? Kadrlar masalasi dolzarb, yetarlicha muammolar bor bu yo'nalishda. Bitta misol tariqasida aytish mumkin, axborot texnologiyalari sohasi shunaqangi sohaki, bu chegara tanlamaydi. Masalan, hozir juda katta-katta IT kompaniyalar O'zbekistonga kirib, o'ta ofislarni ochishni boshlashyapti. Ularda tajriba bor, boshqa bir nechta davlatlarda ishlagan tayyor programma dasturlari bor ularni. Shular asosida mana bizning yoshlarimizni ishga jalb qilishyapti. IT bozorida kadrlar bo'yicha raqobat juda kuchli. Davlat organlari ham bu raqobatga moslashishi shart. Moslashmasak, malakali kadrlar yo'qotamiz ularni. Albatta, bu o'z navbatida hozirgi olib borayotgan ishlarimizni sifatiga, demak, bularni natijasiga ta'sir qiladi. IT sohasida diplom shart emas. Shunaqangi kuchli dasturchi mutaxassislarimiz bor. Ular universitetni bitirmagan bolalar ham bor ichida. Yoki hozir birinchi kursda o'qiyotgan bolalar ham bor. Biz ularni ushlab turish, ular bilan doimiy bir malakasini oshirish, tajribasini oshirish bo'yicha ishlayapmiz. Agar biz shu raqobat muhitiga moslasha olmasak, IT yo'nalishida aytmoqchiman, bundan ham katta muammolar bo'lishi mumkin. Shunga davlat tashkilotlari tomonidan ham IT mutaxassislar bilan ishlashga qarashlarni o'zgartiradigan payt keldi, davr keldi-da. Ularni masalan standart boshqa bir soha vakillaridagi ushlab turish, qanaqa bir chegaralar qo'yish qiyin. Bu kreativ soha. Yangilik yaratish kerak. Qo'yilgan masalani yechimini noan'anaviy yo'llar bilan, qanaqadir kreativ yo'l bilan yechish kerak. Bularga ko'proq demak shu qulay sharoit, erkinlik yaratish. Umuman elektron hukumat 2022 yilda kadrlar borasida qanday maqsadlarni oldiga qo'ydi? Kadrlarni tanlash, ularni saralash va ular bilan hamkorlikda ishlash masalasiga qanday yondashish rejalashtirilgan? Demak, kadrlar siyosati bo'yicha elektron hukumat tizimi yoki bizning agar tashkilotimizdan ko'radigan bo'lsak, bizda umuman tashkilotimizda
turli yo'nalishlardagi mutaxassislarga ihtiyoj ham bor va ular hozirgi kunda faoliyatini yuritishyapti. Bizda yuristlar ham bor. Chunki buni sababini tushuntirib o'taman. Masalan, har bitta davlat xizmatini joriy etishi o'zini jarayonlari bor. Jarayonlari bu bizning demak, birinchi o'rinda ushbu xizmatni umuman qanday tashkil qilinadi? Biznes jarayonlari chuqur o'rganiladi. Buni o'rganish jarayonida har bitta bosqichi, har bitta qadami tahlil qilinadi. Bu jarayonda masalan bugun meditsina sohasida ishlayotgan bo'lsak, xizmatlarni raqamlashtirish bo'yicha ertaga masalan neft-gaz sohasiga borib o'tta ishlashimiz mumkin. Shunga har sohadan mutaxassislarimiz bor. Baribir asosiy qismi bizda endi dasturchilarga, texnik mutaxassislarga, analitiklarga juda katta talab, loyiha menejerlariga talab qotdi. Bu bo'yicha biz aytib o'tganimdek shu bir qismi universitetlar bilan hamkorlikda amalga oshiriladigan ishlarimiz, loyihalarimiz. Bundan tashqari doimiy uzluksiz mutaxassislarimizga trening dasturlarini tashkil qilamiz. Malakasini oshirish bo'yicha chet el treninglari yoki mana shu hozirgi paytda O'zbekistonda ham juda ko'p saviyasi yuqori bo'lgan trening markazlar bor. Ular bilan hamkorlikda ishlayapmiz. Mutaxassislarimizdan doimiy ilmini, bilimini oshirib borish bizning asosiy vazifalarimizdan bittasi hisoblanadi. Agar biz buni qilmasak, hozir mutaxassislar ham agar o'sishini umuman sezmasa, shu jihatdan professional o'sishini sezmasa, boshqa ish qidirishi boshlaydi. Chunki HR sohasi, shu kadrlar bilan ishlash sohasida bu alohida bizning yo'nalishimiz, bu bo'yicha shu 22-yilda aytib o'tgan tadbirlarni amalga oshiramiz. Bilamizki, har ikki yilda bir Birlashgan Millatlar Tashkiloti tomonidan elektron hukumatni rivojlanish reytingi olib boriladi. Va e'tibor qilaylik, 2020-yilda O'zbekiston 187 ta davlat ichida 87-chi o'rinni egallagan ekan. Aynan reytingni oshirish borasida 2022-yilda markaz o'z oldiga qanday maqsadlarni qo'ygan? Reyting bo'yicha qisqacha tushuntiradigan bo'lsam, umuman Birlashgan Millatlar Tashkilotini baholash reytingining 3 ta asosiy tamoyili bor. Birinchi tamoyil bu elektron davlat xizmatlari. Agar elektron davlat xizmatlari komponentini ko'radigan bo'lsak, bu komponentda biz 46-chi o'rindamiz. Yana 2 ta komponent bu telekommunikatsiya infratuzilmasi va inson kapital komponentlari. Shu 2 ta indikatorimiz inson kapitali hamda telekommunikatsiya indikatori bo'yicha qilinadigan ishlarimiz mavjud. Shularni ko'tarsak, albatta bu ta'sir qiladi, lekin mana biz koreyalik hamkorlarimiz bilan 21-yilda bir qo'shma loyiha amalga oshirdik. Qo'shma loyiha doirasida 22-yilda mana bu fevral oyida yangi reyting e'lon qilinadi. Shu yangi reytingni simulyatsiya qilish jarayonini qildik-da. Tegishli ma'lumotlarni yig'ib, hozir bizning taxminimiz bo'yicha yangi chiqadigan reytingda 74-chi o'rinlarga tushishimiz kerak. Yana 10 pog'onadan ko'proq ko'tarilishimiz kerak. Bu tendensiyadan xabardor bo'lmasak, albatta baholashda bir muammolarga duch kelamiz. Keyin masalan Koreya misolini qaraydigan bo'lsak, elektron hukumat reytingi bahosi chiqqandan keyin ularda katta analitik guruh ishlaydi. Buni Birlashgan Millatlar Tashkiloti natijasini yana tekshirishadi. To'g'ri baholadimi, yo'qmi? Bizda afsuski bu tizim yo'q hozir. Shunga bitta guruh shakllantiryapmiz. Shu guruhimiz juda ham chuqur shug'ullanadi reyting masalalari bo'yicha, elektron hukumat, shu boshqa 3 ta indikatordan 2 tasi endi bizning sohaga taalluqli, 2 ta indikator bo'yicha ishlaymiz. Ularni tajribasi, ulardagi qanaqa o'zgarishlar bo'lyapti yoki nimalarga ahamiyat berish kerak, qanaqa trening dasturlari bor, shular bilan uzluksiz va tizimli ishlash yo'lga qo'yiladi yangi. Bu albatta kelajakda o'z hosilini beradi. Tushunarli. O'z umuman har bir ishni qilishda chet el tajribasidan o'rnak olinadi, qiyoslanadi. Albatta natijalar ham taqqoslanadi vaqti kelganda, sababi aynan ulardagi qaysidir bir foydali jihatlar bizda ham qo'l kelishi mumkin va bizga ham foydali naf keltirishi mumkin va 2021-yilda ham markaz tomonidan chet ellik hamkorlar bilan hamkorlikda samarali ishlar olib borilganiga ishonchimiz komil. Umuman olganda, O'zbekistonning bugungi kundagi o'sha yutuqlari va kamchiliklari nimada bo'lyapti deb o'ylaysiz? Umuman taqqoslash jarayonini oladigan bo'lsak. Albatta, reytingdagi o'rin bu bizani asosiy maqsadimiz emas. Bu shunchaki bizani qilayotgan ishlarimizni, amalga oshirayotgan chora-tadbirlarimizni
baholash mexanizmlaridan biri deb hisoblayman. Va xalqqa manfaati tegishi asosiysi shuning. Albatta, albatta. Bu xalqqa manfaati tegishi birinchi darajadagi vazifa hisoblanadi. Rating, baholash, indekslar bu shu yo'nalishdagi qilayotgan ishlarimizni to'g'ri ketyaptimi? Haqiqatan ham qulayliklar yaratilyaptimi? Shuni bir o'zimizga belgilash mezonlar deb bilaman. Lekin asosiy maqsad albatta xalqimizni elektron xizmatlardan foydalanishga undash, ularni har kunlik yumushlarda bu haqiqatan ham qulay instrument bo'lishiga erishish. Birinchi o'rindagi maqsadimiz. Tushunarli. Aziz Hakimovich, albatta har yil boshida biz oldimizga maqsadlar qo'yamiz-da, rejalar qo'yamiz. Yil so'ngiga qadar ma'lum bir plankalarni albatta biz amalga oshirishimiz kerak. Xususan roz oldin aytdingiz, bu yilgi rejamizda o'sha xizmatlar sonini 400 taga yetkazishni maqsad qilganmiz. O'zi umuman savol tug'iladi. Bosh maqsadimiz nima degan? Shu savolga javob bersangiz. Asosiy bosh maqsadimiz bu xalqimizga davlat xizmatlaridan foydalanishda qulaylik yaratish. Og'irni yengil qilish xalqimizni keng ko'lamli xizmatlardan foydalanish imkoniyatini yaratish. Shuningdek bir qancha texnik loyihalarimiz bor. Bu idoralararo loyihalarimiz bor. Bu nima deydi qilayotgan ishlarimiz ham ko'rinmaydigan tarafida. Asosan bizda barcha yagona portal front office bo'lib xizmat qiladi. Bizlarning qilayotgan ishlarimizdan samaradorligini shu xizmatlardan foydalanayotgan fuqarolarimiz baholaydi. Xuddi shunday. Shunga maksimal darajada qulay, oson va yengil ko'rinishda xizmatlarni yetkazish. Albatta, bu oliy maqsad bo'lishi tabiiy holat. Sababi biz chiqarayotgan xizmatlardan va umuman elektron hukumat tomonidan taqdim etilayotgan xizmatlardan avvalo xalq foydalansa va o'ziga kerakli jihatlarni olsa, sizu bizni yutug'imiz bo'ladi. Sizga aynan mana shu daqiqalarda vaqt ajratganingiz va mazmunli suhbat uchun minnatdorlik bildiramiz. Hurmatli teletomoshabinlar, Qulay hayot loyihasining ilk mehmoni elektron hukumat loyihalarini boshqarish markazi direktori Muhiddinov Aziz Hakimovich bo'ldilar. Tashrif uchun rahmat. Ish faoliyatingizga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Salomat bo'ling. Bizni kuzatishda davom eting. Hali yana uchrashamiz. Omon bo'ling.